Merhaba, ben ismim Serdar, familyam Azimov. Ben bu sahada 6 yıldan beri fotoğrafım. Ak kara üslupta resimde olamam. Hazır sizlere bir modelim bilan fotosessiya qilib, ak kara stilde resimde olishi sırlarını açamam. Да, есть уже. Все, можем начать. Bugungi o'tgan modelimizda mana ustozim balerina stilida o'rgatganlar Dan Hecho ismlari. Kelgan bulardan bitta o'rgangan narsam, men o'zim oq qora stilda olganim bilan ko'chada reportajni yoki boshqa fotosessiyada to'g'ilgan kun va storylar rangli rejimda olardim. Hozir faqat monoxrom rejimda olaman. Nimagaki svetni har doim ko'rish uchun hamma fotosessiyalar monoxrom rejimda olinadi. Kompyuterga tashilgandan keyin rangli qilib beriladi. Buning debey, debey. Na eta. Qarashimni. Опустите одну ногу. Да. И вот так. Чуть-чуть. Да. Оборот чуть-чуть выше. Да. Правая рука. Чуть-чуть. Сюда. Не совсем. Да, вот так. Shunaqangi qo'yiladiki, bu yerda impulsning svetlar bilan ishlayotganimizda bu yerda maksimal svet tushadi. O'shaning uchun diafragmani men hozir 14 norma, 14 ushlaymiz. ISO 100 da, vidoshka 125. Nimaga 14? 14 da o'zi tabiiy svetda bunaqa osa qorong'i chiqib ketadi. Bu svetlar juda ham kuchli bo'lgani hisobiga qorong'ilashtirish kerak, shtobi obyom ko'rinish uchun asosan portretni fotosessiyada bu nastroyka qo'llaniladi. Это нога. Отпустите правую ногу. Отпустите правую ногу. Левая можно? Так. Чуть-чуть. Нет, вот. Сейчас покажу. Вот так. Это сложно. Сложно. Для вас сложно, да? Другой. Да, и вот, вот так садитесь, как король. Да, ну, вот так. Ну, так. Нет, не факт. Тут, принципе, вот так? Если у тебя рука идет, ты чуть снизу держишь здесь. Да и вот. Так и... Ну, так, так тоже наверх. Asosan biz portretni rejimda ishlaganimiz uchun birinchi zoom obyektivdan foydalandik. Kelgan bo'yi barobar oldik. Unisiga 24-105 obyektivdan foydalandim. Просто. Просто. И это тоже чуть-чуть. Смотрите вниз. Туда, на елку. Ага. Еще левее.
наоборот, выше. И левее еще. Еще чуть-чуть. Да, так. Хорошо. А теперь можно одну ногу на другую. Вот так. Вот так? Да, так. Уже лучше. Поздравляю тебя! Спасибо большое. Теперь ты знаешь, как снимать балерин, ну, то есть как снимать женщин без одежды, как все это красиво обрабатывать. Да. Занимайся. Спасибо большое. Фото махорат каналымызге аза болин, қоңырақша түгмасына баш есіңізден чықмасын. Va komentariyaga sizga ko'proq qaysi uslubda rasm olish yoqishini yozing. Oq-qoradami yoki ranglidami? Keyingi ko'rsatuvlarda yana ham qiziq bo'lgan foto darslarini sizlar bilan ulashib boramiz. Kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.